Changan Star mashinasiga Tentuz jamoasidan izotermik furgon yasab berilgan. Bularga yasalganlar birma-bir tushuntirib o'taman. Tashqari tarafdan 21 mikron alkafon bo'lgan. Yon taraflaridan oldi tomonni yuk olish uchun eshiklar ochib berilgan. Atroflari полный 0,8 нержавейка dan bukib qoplab berilgan. Orqa taraflari butun alkafon ishlatilgan. Ranglariga bitta o'zlaring baho berib qo'yasizlar, kombinatsiya bo'lgan. Furnituralari yevro, trubalari zanglab ketmasligi uchun нержавейка qilingan. Bonus sifatida защита yashiklarni o'rnatib berganmiz. Ichki taraflariga keladigan bo'lsak, ichki taraflari полностью alkafondan bo'lgan. 21 mikron. Eng asosiysi 0,5 gradusgacha haroratni ushlab beradigan refrigerator o'rnatib berganmiz, -5 gacha. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiraman, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bunga aka, go'sht mahsulotlar ortsa bo'ladimi? Go'sht mahsulotlari, sut mahsulotlari va qandolat mahsulotlari uchun yasab beriladi. Xohlasa -20 gradusgacha refrigerator o'rnatib beramiz. Buni -5 gacha bo'lgani qandolat mahsulotlari uchun tayyorlab berilgan.